Qayerga ketamiz, dada? Sovchilarga sani uylantiramiz. Kim uylantiradi? Rahim kalaga o'sha va'da berib qo'yganman, qizing kelin etaman deb. Boraylik, qani, o'zi nima deydi o'zi. Endi Rahimjon, o'zingizdan qolar gap yo'q. Qarang. Shu va'da qilingan suvchilarga keldik. Shunaqa, ana, o'g'limiz ana o'tiribdi. Endi jo'rajon, o'zidan qolar gap yo'q. Bu kuyov to'ra nima ish qiladilar? Kuyov to'ra disko raqqosi. Disko raqqosi? Zo'r-ku, yoshligimizda ko'rib yurgan Jimmy o'shami indiki? Yo'q, u emas. U bacham bitta ko'rsatdi o'zing. Qalay? Ana shu. Ana unaqa kasbi. Bu nomi ham bor. Nomi nima, bacham buni? Bu chimildiq ko'rmagan it raqs, dada. Ana, chimildiq ko'rmagan it degan raqs. Yana bitta raqsim bu, hech qayerda qo'yilmagan, от души qaynotam uchun maxsus. Hozir o'zim ko'rsatib beraman. Rahimjon, nima qildik? Ana shu bacham xudo bo'lamizmi? Endi yo'qmi? Yomon o'ynadim, a dada, lekin. Uzr, bu oldimdan tush. Qissadan hissa shuki, ko'rdingizlar. Odam zoti kuyov qilmaydi bunaqalar. Xulosa o'zlaringizdan.